Her kaysı millet kaçan uluğ maksatlarına erişedi. Eğer ki onu aldı da uluğ var. Bütün milletini kötüredigen, bütün milletini yeterlik kanatıge kötüredigen, bütün milletini ruhunu kötüredigen, intiluvchi bir maksat payda bo'lmasa, bu maksatlarga hamma milletini sağlam kuşları seferber bo'lmasa, bu millet hiç narsaga erişe olmaydı. Bizlerin en katta kuchimiz birlikte. Yana bir bor aytaman, bizlar katta kuchimiz birlikte. Mayli, to'qinashuvlar bo'lishi mumkin, qarama-qarshilik bo'lishi mumkin, lekin bizlar bitta siyosatga berilib ketishimiz kerak. Bitta siyosat. Menga aytaylik, sadoqat kerak emas. Yana bir bor aytaman. Prezidentga sadoqat kerak. Siyosatga sadoqat kerak. Shundan keyin tartib bo'ladi, shundan keyin intizom bo'ladi, shundan keyin yurish bo'ladi, shundan keyin muddaomizga, murodimizga yetish bo'ladi. Mana shunday ezgu maqsadlarga aytaylik, bizlar aniq ravshan o'zimizga tasavvur qilib, hammamiz mana shu maqsadni shaxsiy maqsadimiz deb qabul qilsak, agar shundan keyin bizlar bir narsaga erishimiz mumkin. Bizlarning o'zimizda aqlimiz bor, nimaga erishish, qanday jamiyatni qurish, qanday davlatni qurish va ertangi kunimizni faqat o'zimiz qurib olamiz desak agar. Men o'ylaymanki, mana shu o'sadigan avlod shunga rozi bo'ladi. Nima deganda bizlarning yo'limiz eng to'g'ri, eng haqiqatni ko'p-ko'p sinovlarni, dahshatli sinovlarni boshimizdan o'tganimizning xulosasi bu. Bizlar sinalgan xalqmiz. Turli turli qanday og'ir sinov, bo'ron, so'ronli kunlarni boshimizdan kechirgan xalqmiz. Shu nuqtai nazardan bizlarni xalqni yengib bo'ladimi o'zi? Mana shunday xalq bilan birga yashash, mana shunday xalqni aytaylik a'zosi bo'lish o'zi katta baxt emasmi? Barchangizga buyursin, barchangiz qanday ezgu niyatlaringiz bo'lsa, qandaydir noyob bir harakatlaringiz bo'lsa, bitta mana sizlarga tilagim, sizlarni eng ezgu niyatlaringiz ushalsin. Sog' bo'linglar.